Voy ay. Oh, voy ay. Yeni davalar keldi, Qazqalin hazratlari. Hammasi bugun kelgan davolarmi? To'lisi odatlik davalar ekan. Bozorlarda kichik ishlar, xotin orasidagi jiddiy majralar, ishlamchilar bilan xo'jayinlar o'rtasidagi kelisholmasliklar degan. Hammasining sababi faqat birla. Yangi olvon siliqlar kelivagishga mal bahasi o'sib ketdi. Menga qahva damlab bergin, zarur bo'lamdi. Bu ishlardan nimishki sening xabaring yo'q. Men silning kasallar bilan bo'lib ketib, yangi boshchilik qo'yilganini bilmabdiman. Bu bir fojia-ku. O'zlarini besib olsalar ata. O'zimni qandoqmi besib ola olmayman? Hokimiyat qo'limizdan chiqib ketgan tursa. Hokimiyat? Ya'ni nim bo'lsa bo'ladi. Bizdan xabarsiz shuncha ishlar bo'lib ketibdi. Davlatni men idora qilyapam deman yoki? Albatta sizlar ata. Undaqda bizgimi demay, el avamga olvon siliq silayotgan zoti kim? Vazir Asron, Yasovul bege yoki boshqa amirlar bo'lishi mumkin. Kim bo'lishidan qat'iy nazar hisob berish kerak. Sen darhol bu ishni tekshirib bir taraf qilgin. Natijasini menga ma'lum qil. Bosh ustiga xalifa ata. Qayer deding Yasovul Ashman? Xalifaning saroyi dedim Yasovul bege. U yerda nima ish qiladdi? Valiahd shahzodamiz chaqirtibdi begim. Anglabdi. Saroydan chaqiriq kelsa, avval cho'qib meni xabarlantirib qo'yishing kerak. Buni tushunsan-ku deyman. Bo'ladi begim. Xalifa yoki shahzoda bilan ko'rishga kimning bordiganligini men qaror qilaman. Tushundingmi? Bosh ustiga Yasovul bege. Qaysang bo'ladi? To'xta. Nima ish bilan kelganding? Amaliyotda intayin muhim bir ish bilan kelgan edim. Muhim yoki muhim emasligini men belgilayman. Nima ishdi? Shahzoda Xolid sizni darhol kelsin deydi. Ey, burulni aytmamsa, quruq gap azmangni yezib o'ltirib, muhim ishlarni demigining nimasi, ha? Nima tushuniksiz gaplar bu? Yeni avaziliqlarni kim soldi deb so'rayapman sizlardan. Mening xabarim yo'q shahzodam. Tenib oldilar-ku. Bu ishqa selimini buyurgan emasmidilar? Men povdislar taqsir. Vazir Asron o'z eg'izi bilan bu farmonni tushirgan. Sil birga qisla Ashman. To'g'ri dedimmi? Men eshitdim, asliyammidim Yasovul bege. Qapak boshlanat keldi. Huzurimda haqorat qilish bo'lmaydi Yasovul bege. Kechirsizlar shahzodam, qasddan qilmadim. Hech nimani anqiramayaptim. To'liq xubsallik qilmay. E'tirof qilganlar tuzuk Yasovul bege. Nimani e'tirof qilaman? Nafsimning kayni kirib, mol dunyo to'plabsan Yasovul bege. Menga o'g'il bo'ldi shahzodam. Alloh guvoh bo'lsin. Sizni yo'qlab keldik buva. Pek sevindik. Xo'sh keldinglar, qo'zlarim. Shahzoda Xolidning bugun bir ishlarga ochiq gap qolgandek turdi. Kayfiyati faqat yaxshi emas. Balalarni bu yerga olib kelib, yaxshi qildingiz qizim. Bizga yangi hikoya aytib bersizlar. Ammo o'tgangidek eski yilga bo'lmasin. O'tgangisini yoqtirmagan o'xshamamsiz, Safa. Maymundan boshqalar hammasi eskigan o hikoyada. Safa. To'sima. O'ylaganlarini erkin azadi deb baqsin. Bularga eski odamlar yo'q, faqat yaxshi odamlar bor ekan aytib basli bo'g'dek ata. Yaxshi kishilarning qissalari nayt to'la. Bugun sizlarga intayin ta'sirlik bir hikoya aytib beray. Bu vaqalik Xalifa Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu zamonida yuz bergan. Tezroq bo'ling, Ammara. Bek kech qoldi. Qarog'i tushib ketmasin. Qizim, tez bo'ling. Mana az qoldi, opa.
Tez ketaylik, bo'lmasa qaraqchilar tutilib qolmaylik. Qaysi qaroqchilar u? Xalifimiz Ömerning adolatida o'g'ri qaroqchilar yo'qolgan tursa? Onisi rost qizim, o'g'rilarning bir qismi Ömerdan qo'rqib to'xtab qoldi. Yana bir qismi tövbe qilib o'z kuchiga tayanib yashayotdi. Qani, mangayli qizim. Mangayli. Apa, siz nimishqa meni har doim Ummu Ammar deb chaqirsiz? Men texi to'y qilmagan tursam? Bu degan bizning odatimiz Fariha. Qizlarni dadisi yoki va o'g'li oilasiga birasining ismi bilan qo'shib chaqiramiz. Ha, tushundim. Bugun suspek az bo'lib qopti. Shundaqdimi? Allohga shukri. To'g'risi qo'yiq keldi. Azroq suv aralashtirib etsak, kishilar bilinmaydi. Bu nima deganlar apa? Kishilarni aldasak bo'lmaydi-ku? Biz yo'qsul kishilar qizim. Pul mol ehtiyojimiz bor. Xalifa Ömerning sütki su aralashtirmanglar, sodada aldamchilik qilmanglar deganini anglamaganmidingiz apa? Eg'zingiz yumib, uyga kiring. Ömer ko'maydigan tusa uni. Ömer ko'rmusmi? Ömerning parvardigori Alloh har vaqt ko'rib turdi apa. Ömer ibn Xattab kechida musulmonlarning ahvolini egilash uchun ko'chada aylanib ularning parg'ani anglab qopti. Xalifimiz Ömer ibn Xattab nada? Yolg'iz o'ltirib, Qur'on o'qiyotdi. Intayin muhim bir ish bilan izlab kelgan edi. Musulmonlarning manfaatiga yetishlik jiddiy ish bo'lsa, hozir kirib xabar qilaymi-ya? Yo'q bo'ldi, odatdagi ish. Saqlab turay. Davlat maxfiyatlikimi? Menga aytishni xohlamayapsiz. Yo'qsa kichik bir ish. Xalifimiz menga shaharchida o'tirishliq bir sutchi qizni surishtiq beqishimni topolgan edi. U qiz shariatga xilof bir ish qilibdi ekanmi? Unda emas. O intayin axloqli, vafodor qiz ekan. Xalifimiz uni nima ish surishtiq qilg'izdi, uni bilmadi. U qiz haqida nimalarni bildingiz? Ot sulib ketgan, yolg'iz bola ekan. Onasi bilan yashab o'tibdi. Tex yotliqim bo'lmabdi. Urug'ti qalarim yo'q ekan. Dadam balkim u qizga davlat xazinasidan zakot ayirib berishni o'ylagan bo'lishi mumkin. Balkim shundaqdir. Xalifatimizning nima uybaligini aytib bilib qolamiz inshaalloh. Keldingizmi qizim? Sütni qanchik satdingiz? 2 tanga satdim apa. Gapimni anglab, sütga azroq suv aralashtirib etgan bo'lsangiz, 5 tanga sotalaydingiz qizim. Balki siz rizqning nima qimmati bo'lsin apa? Qizim, men sizning onangiz, jiqishlarni ko'rganman. So'da tijorat deganda azroq hiyla aralashtirib qo'ymasa, boy bo'g'il bo'lmaydi qizim. Bo'lmaydi apa. Rizq deganga hiyla aralashib qolsa, harom aralashib qolsa qat'iy bo'lmaydi. Rizqimiz Allohning ilkida. Alloh taolo osmonda sizlarning rizqinglar bor, sizlarga va'da qilingan savob bor degan. Ulug' Alloh rost aytadi. Kim biladi, balki bir kuni o'ylamagan yerda rizq berib qolamdi texi. Qizim, meningmi ko'ks qonim xili to'q qizim. To'yingizgacha azroq pul pichak iqtisod qilayli da'vatiman. To'y ishimi rizq ishi apa. Pishonamga putilgini bordu. Qani xormidan asla. Tanqimizni yeyli. Singishlik bo'lg'ay. Otamizning bizni bu yerga nima ish qilishganligini bilamsiz aslan? Oilaning shaxsiy ishi haqida yig'dimikin? Dadam sizni o'z avlodi bilan ko'rdi juma aslan. Rostini desam, nima ish qilganligini men bilmayman. Menga ijozat qilsalar, mening muhim ishim bor edi. Marhamat, omon bo'lsizlar. Ayting Abdurahmon, nima ish chaqirgandi? Men bilmadim. Xalif otimiz Umar ibn Xattab kelyapti. Qaranglar. Ömer ularga qarab kulimsirab salom beribdi. Va alaykumussalam va rahmatullohi va barakatuh. Kelsizlar. Yaxshi turvatamdilar ota. Biz qildigan bir xizmat bor edi. Nima desangiz biz qilishga tayyormiz xalifa ota. Ömer ibn Xattab o'g'illarga qaysanglar mening o'ylab qo'yishimni xohlaysizlar debdi. Mening yaxshi ayolim bor. Fikrlarim bir nimdir. Mening ayolim bor. Fikrimiz Osim tex o'ylandigan. O bir nimdisin. Men o'ylanay desam, biror nomzod yo'q. Allah bereket versin balalarim.
Agar otanglar yosh yigit bo'lgan bo'lsa, bu qizni sizlarga soya qilib o'ltirmaydi. U qiz shunchalik axloqliqmidi? Otimiz maqtayotgan qaraganda u odatga qiz emasdek turadi. Alloh barkatli qilsin, ukam. Alloh baxtli qilsin. Bu xenini elim qizim. İnşallah bu xenler sizni texim chiroyli qo'ydi umaq qizim. Ey Allah, sana hamdu sana aytman. Seni ulug' va pok deb e'tiqod qilaman. Bir kuni Xalif Ömer o'g'li Asimga elchi bo'lib uyimizga keldi deb kimmi o'ylagan deysiz qizim? Shuni deyman, musulmonlarning xalifasi Umar raziyallohu anhu mendek sut sotquchi qizni kelin qilmoqchi. Siz edep axloqliq, Allah'dan qo'rqadigan qiz bo'lg'ashqa, sizni tanlagan gap qizim. Allah Taala'nın asmanda sizlarning rizqinglar bor, sizlarga va'da qilgan savob bor degan so'zi esingizga keldimi, apa? Ulug' Allah rost aytdi qizim. Mana endi balangiz bo'lsa, ismini Ammara qo'yamiz. O'g'lim bo'lsa, Xalifa Umarning ismini qo'yaman. Qandaq ahvolingiz Ummu Leyla? Allohga shukr. Qizlari Leyla uxlatmayotdi. Kela qizim, opangizni uxlab qo'ying. U maqsadingizni qozan. Sizlarga bir o'g'il tug'ib bergim bor. Uningga otalarining ismini qo'ysak. Allah tilkingizga yetkizga inshaalloh. Qizimiz Leylamo sizdek esil ayollardan bo'lg'isi. Degandek Layla cho'ng bo'lib Ömer ismli bir o'g'il tug'ibdi. U 5-xalifa deb nom bor Ömer ibn Abdulaziz ekan. U bu bo'yisidagi adolat va hikmat bilan xalifalik qildi. Nima degan ta'sirga hikoya ha bu ota? Menbek yo'qdir budim. Odamni qiziqtiradigan voqelik yo'q ekan. Menbek yo'qtirdim. Ta'sirga hikoya ekan. İşet, kamtarlik degandek esil xislatlarni o'rgatdi ekan. Hammanglarni o'xshash rozi qilib bo'g'ilib bo'lmaydi, bolalar. Endi uxlaydigan vaqtinglar bo'ldi. Biz surayli, ijozat qilsizlar ota. Allohga omonat, bolalar. Amon bo'lsizlar buva. Omon bo'lsizlar qozqala nasratlari. Sizlarmi omon bo'linglar. Tesbih bilen turgan bulut Kılgay dua gökte yürür Can kıyğanğa su tenligen Ah köngüllen kürür Yıgan zar birle kudur Yum tüker gözyaşlarını Taşlı aşka bağrı taşlar Peygamberni tirik kül Dağlar yer başını izmin tüker yaşını Bul eyle Allah'ın tevbimizni Rahim eyle bendiniz
unutulmaz hem acayip Kur'an'da var haqiqiy hisler. Dağlar yer başını izmin tüker yaşını Kubul eyle Allah'ım tövbemizni Rahim eyle bendiniz Zayıflar ki ibadetkarlar Mağrurluğu kuru koyar Nefsinin kuluyum sanlar Akibette hayran bular Tövbe kılsa günahkarlar Nurlar dolar Tevbikarga iman kanattır Pervaz qilib büyük uçar Dağlar yer başını ismin tüker yaşını Kubul eyle Allah'ım tevbemizni